yekemet olmagan dünya. Kim olaga kim tırnak kazar, turfa neyren savdalar var. Tarazısı büzülgen bazar, bir kemi tulmagan dünya. Dünya, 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 vakfası bulmagan dünya. Yüreklerini dertke toldurup, bir kemi tulmagan dünya. Fırsatları yerdik şaşkenlik, taşvişleri tahtan aşkenlik, deryaları tulip taşkenlik, bir kemi tulmagan dünya. Nalımaktan asla yok fayda, tükis dünya bu başka cayda. Ta azaldan büzülmez kaide, bir kemi tulmagan dünya. Ana rakamalını bilip kalsa öldüredi intizor. Hiç kim görgen yok ki o bilmeydi. Ula barbar bizden konuşadı. Hujjatlarni tutib tashiganimizni bilib qolishsa-chi. Uf. O'ylama, topolmayman endi. Muncha ko'p gapirasan? Nimalar deyurasan? Yo, unaqa bo'lmaydi. Biz hech narsani ko'rmadik, hech narsa qilmadik, hech narsa eshitmadik, bo'ldi. Sevar. Ishlab turgan yagona hojatxona ham ishlamayapti. Bo'ldi. U bu takliflar bormi? Yo'q. Bu borada? Yo'q. Menda ham yo'q. Алло? Ха? Ха? Сені? Ма, ал, сені. Көп гепләшмә. Алло? Хоп. Рахматчи. Қызла у қайырге кетті? Унге кем қоңғырақ қылды? Қорба бо, ма? Геплешесе ма? Азиз, сенге қазыл босы болды. Қой орген. Мен жеті сөре епма. Егіті білен геплешкендір, тоба. Лекін көрдейлі маранге ақарып кеткенні? Aniq nimadir bo'lgan. Chiroq o'chiringlar, uyqum kelyapti. Sevar, ketdik. Yur. Bola qol turgan. Kech bo'lgan. Chiroq o'chirib ketinglar. Bori. Sevara, chiroqni o'chir. Chiroqni o'chirlaring. Chiroq. Yaqroq kevor yeb qo'ymayman. Nimaga keldingiz? Nega bu yerga keldingiz? Seni nima xohlaysiz mendan? Bilasan-ku nima xohlashimni. Men tayyorman. Ana mashina, o'tir ketamiz. Ikkalamiz mazza qilib aylanib kelamiz, xo'pmi? Men hech qayerga ketmayman. Nimaga tushunmaysiz? Siz o'g'aysiz. Yaqinda o'g'lingizam tug'iladi. Nimaga buni tushunmayapsiz? Yo'q. Sen o'ylayapsanmi? O'zimga o'zim pichoq tiqqan menmi? Sal qoldi-ku bu tug'ilmagan bolam yetim qolishiga, ha? Bo'lmasa seni meni sizga topshiraman, tushundingmi? Bormayman hech qayerga. Qo'yib yuboring qo'limni. Yordadam. Qo'yib yuboring deyapman, ha? Qo'yib yuboring. Qo'limni qo'yib yuboring deyapman. Qo'yib yuboruna. Qo'yib yuboruna. Qo'yib yubor dedim. Sen aralashma. Intizor. Yerdaqa. Intizor. Senga ishlab turibman. Qo'yib yuboring qo'limni. Qo'yib yuboring dedim senga. Qo'yib yubor. Tut qo'lingni.
Canım yetegip gittiler. Kanesin! İntizar! İntizar! İntizar Tur! İntizar! Sen geçlerse kapadın mı? İntizar! İntizar! Sen gelin bakalım! Sen gelin bakıldı. İntizar, kuzine iki. İntizar, kuzine iki. Kuzine aç. Doğunundan intizar. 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 Ah oğlum yakışım. Yakışım sen. Sen geçler sakamadın mı? Vay. Onun gene mi buldu? Vay. Vay boşum. İntizar. Asal. O kim? O men, o gey otam. O'libdi. Nima? Nima? Ustam o'libdimi? Yo'q, yo'q. Sekin. Yo'q bo'lishi mumkin emas. Asal, sekin bo'ldi. Yo'q. Bo'ldi bunchalik baqirma. Men uni o'ldirmadim. Sekin o'zi eshitib turishadi. Bunchalik baqirmasin, o'ldirmadim. Sekin. Men uni o'ldirmadim. Sekin, Zevar. Nimadir qilsang-chi, Zevar. Bo'ldi, yig'lama, o'zingni bos. Jim, jim. O'ldirmadim. Asal. Yo'q. Uni o'ldirganim yo'q. Xo'p, u menga tegajonlik qildi. Men o'zimni himoya qildim, xolos. U menga tegajonlik qildi. O'zi asal o'zingni bos. Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingni bos, o'zingni qo'lga ol. Men hammasini oyimga aytdim. Menga ishonmadilar. Mana bunga ishondilar. Agar menga ishonganlarida hozir yetimxonada bo'lmagan bo'lardim. Endi nima qilaman? Men qotilman. Men qotilman. Menga qaranglar. Biz ko'rdik, to'g'rimi? Asal qotil emas. U Asalni zo'rlamoqchi bo'ldi. Asal o'zini himoya qildi, xolos. Men qotilman. To'xta. Men qotilman. Qayerga ketyapsan? Anora Kamolovnaga aytib berishim kerak. Aqling joyidami? Agar Anora Kamolovna bilsa bormi, uni qamab qo'yishi mumkin. Militsiyaga aytadi. Militsiya? Meni qamashadi. Meni qamashadi. Bo'ldi qilasan. Qamashadi. Jim, men bir yo'lini topdim. Men qotilman. Men qotilman. Asal, men bir yo'lini topdim, Jim. Sevar. Men qotilman. Men hozir kelaman. Asalga qarab tur. Hozir kelaman. Qayerga ketyapsan? Men qotilman. Asal bo'ldi, yig'lama. Men odam o'ldirib qo'ydim. Asal bo'ldi, o'zingniki. Yig'lama, aka. Men qotilman. Asal baqirma, iltimos, eshitib qolishadi. Asal baqirma, bo'ldi. Bo'ldi, qilgin. Bo'ldi, yig'lama. Bo'ldi. Qizlar. Sevarman buni ushaga. Yaxshilab ushlab. Yerga qo'yamiz. Sekin qo'y. Intizor, tezroq bo'l. U bu kim ko'rib qolish yerdamisan? Voy, sekin Bahor. Jim, jim bo'ldi. Baqirma, baqirma. Baqirma, sekin kimdir eshitishi mumkin. Asal tur, yerda baqildinglar. Kim bu? Sekin. Asal u kim qolishadi, jim. Uni bu yerdan yo'q qilish kerak. Qayerga yo'qotamiz uni? Uni ko'taramiz. Uni mashinasi bor edi. Mashinasi ana bu yerda. Mashina haydashi bilasanmi? Yo'q. Senchi? Yo'q. Senchi? Mashina haydaydigan kimga hech yo'q. Bor, bor, aytgan. Hasan. Hasan? Telefon qil. Alo, alo Hasan. Tez yetib xodiga yetib kel. Yordam kerak. Ha, tezroq, tezroq kelgin. Asal oyog'ini ushlab tur.
Kelyaptimi? Ha, hozir. Ana u yerga qarab tur. Hasan, Hasan. Hasan, yordamim kerak. Hasan. Hasan. Nima qo'ydinglar? Savol bermay yordam ber, tez-tez uni bu yerdan yo'q qilish kerak. U bu kim ko'rib qolmasin, Hasan bo'la qol. Hozir, mashinasini kelti. Qani. Mana, mana, ol. Mashina qayerda? Mashinasini u yerda borib kel. Olinglar, ko'taramiz. Bahora senga qarab turdim. Qarab tur. Ko'tarasan. Asal o'zingga ke. Bo'ldi, yig'lavorma. Olinglar. Mana ko'ch. Ko'tar. Bahora ushla, boylash kerak. Asal, yordam ber. Qo'rqma, ushla dedim senga. Yo'q, men qo'rqaman. O'zingizlar ko'taringlar. Qani olamiz. Namun cho'qmasa. Yanozga. Yaxshilab ko'tar Hasan. Sekinroq. Qara Bahor. Sekin ehtiyot bo'l. Yo'q, bo'lsa. Sekin qo'y. Hasan, Hasan kel. Yordam ber. Ushla qo'lini. Bo'la qol. Men boylayman, sen ushla. Ushlayapman. Ma, ma, yaxshilab boyla oyog'ini. Men nima qildim, boy? Atrofga qara, bo'ldi, yig'lama. Bahora, atrofga qara. Bo'la qol. To'xtanglar. O'zim uni suvga cho'ktiraman. O'ldirib qo'ydim. O'ldirib qo'ydim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qizlar hammasi yaxshi bo'ladi. O'ldirib qo'ydim. Sen baqirma. Baqirma, Bahor bo'ldi. Bahor bo'ldi. Menga qaraydi. Bunday qilamiz. Mashinani shu yerga qoldirib ketishimiz kerak. To'g'ri. Asal. Bo'ldi, endi xotirjam bo'l. Hammasi tamom bo'ldi. Tamom bo'lgani yo'q. Barmoq izlari bor. Ularni artish kerak. Bahora sen ichkari nar. Asal, seni seshiklani. Bo'linglar qani. Intizor. Ha? Nima bo'ldi? Mana bu yerda tillalar bor ekan. Qara, rosa ko'p. Hoy, bu yoqqa kelinglar. Ha, yana nima gap? Qizlar. Buni o'zimiz bilan olib ketamiz. Baribir bularni talon-taroj qilib yuborishadi. To'g'ri, ol. Ber. Hamma joy tozalab bo'ldinglarmi? Ha, tozalab bo'ldik. Bo'ldi. Bu gap shu yerda qolsin. Bu kecha hayotimizda bo'lmagandek bo'lish kerak. Tushunarlimi? Hammasini unutishimiz kerak. Mashinani esa shu yerda qoldirishimiz kerak. Agar bilib qolishsa hammamiz qamalamiz. Shuning uchun bu yerdan darhol ketishimiz kerak. Qani ketdik. Ketdik.
Voy toba, voy toba, voy toba. Buni qo'yib qo'ygan joyini qaranglar. E bularchi hech bir ishi toza qilmadi, qilmadi-da. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. Qalaysan, yaxshi dam oldingmi? Yaxshi, rahmat. Nonushta qilmaysanmi? Suv ichaman, u ketaman. Yo'g'e. Kecha tunda qayerda bo'lganingni aytmasdan turib hech qayerga ketmaysan. Kecha tunda bir o'likni ko'mib keldim. Qo'yingiz joyiga tushdim, oyi. Voy! Kulgimmi, qissatmi? Voy toba. Voy. Onang bilan ham shunaqa hazillashasanmi? Mayli, oyi. Bir-birimizni qiynamaylik. Toba. Shunaqayim hazillashadimi? Sizlarga nima bo'ldi? Kecha tundan beri jimsizlar. Nima gap o'zi? Asal? Shu yerda tinchlikni yarab. Bilasanmi? Oyim shifoxonaga tushib qopti. Nima? Oyimga nima bo'ldi? Xavotirlanma, hammasi yaxshi. Xavotirlanma, hech nima. Xohlasang, billa borib kelaman. Intizor, balki men bilan borarsan. Asal, bizni Sevara bilan ishimiz bor ozgina. Diyoropa seni yolg'iz qo'ymaydilar. Yur ketdik. Boraver. Xo'p. Bu yerda bir gap bor. Sekin. Mana shu yerga yashiramiz. Yaxshi, atrofga qarab tur. Xo'p. Hech kim yo'qmi? Bo'la qo'y, intizor. Hech kim topa olmaydimi, aniq? Yo'q. Agar buni bilishsa ikkalamiz ham kallamiz ketadi. Yaxshi, bo'la qotingiz. Menga qara, qo'lingdagini ber. Mana. Men hozir kelaman, sen shu yerda tur. Sen oxirgacha ko'mib qo'y, men tezda kelaman. Qarab tur. Hammasi yaxshi bo'ladi. Senda iltimos. Iltimos, xavotirlanmang, oyijon. Iltimos, yaxshi bo'ladi. Azakan topgin, xo'pmi? Xo'p, oyijon, topaman azakan. Xo'p bo'ladi. Iltimos, xavotirlanmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Asal, kelib yoqqa. Asal, bo'ldi qilgin. Bo'ldi, asal. Bo'ldi, jon. Oyijon, hammasi yaxshi bo'ladi. Yo'q, hammasi yaxshi bo'ladi, xo'pmi? Sen faqat azakan topishing kerak. Oyini gapini eshiting-ku. Bo'ldi. Bo'ldi. Siqilmagin, o'zingni qo'lga olgin. Intizor, ana yerga nima deb yozilgan? Nima bu? Tushunmadim, kim yozgan buni? Bilmadim kim yozgan buni.
Hazil mi? Qanaqa hazil nima deyapsan? Men endi 17 ga to'lganman. Hali oilamni topishim kerak edi, karyera qilishim kerak edi. Chevoq qilma, bo'ldi o'zingga ke. Balki qochib ketarmiz. Qayerga qochamiz, Sevar? Qayerga qochamiz? Intizor, biz kecha kechasi o'lingni suvga tashaganmiz, bilasanmi shuni? Nima qilasan o'zingni o'zing aldab? Buni hech kim bilmaydi, Sevar. Qayerdan bilishadi, hamma ichkarida bo'lgan bo'lsa? Kimdir ko'rdi deysanmi? Buni kim yozgan bo'lishi mumkin? İçimizde kimdir bunu yozgan? Yoki bunu yozgan odam jinoyatchidir. Bizni o'ldirmoqchidir. Sevar, balki bu narsa yozmagandir. Balki bu narsa bizga emasdir. Qayerdan bilasan? Yo'q, buni kimdir yozgan. Ha, Bahora yozgan. Bahora bizga hech qachon qo'shilolmayapti-ku, ha? Menimcha u bizga atilib shunaqa qilib yozgan. Yo'q, Bahor yozmaydi. Bahora ham bizdek-ku. Qanaqa buni yozishi mumkin? Asalga qo'ng'iroq qilib buni aytish kerak. Qanaqa Asal? Balki Hasan yozgandir. Voy, Sevar, nimalar deyapsan? O'ylab gapiryapsanmi? Ana Hasan yozgan. Nima qilyapsizlar? Men hammasini bilaman. Jim bo'l, jim, jim. Ey Xudoyim. Nima qilib qo'ydim? Asal, tinchlikmi? Asal, menman. Mana suvdan ichib olgin. Rahmat. Tuzoqmisan? Nima bo'lyapti senga? Asal, ana bu dadangga telefon qildingmi? Hozirgi vaziyatda oyining yonlarida juda ham kerak. Bunaqa ahvolda bir o'zini tashlab qo'yib bo'lmaydi. Asal, senga nimadir bo'lyapti. Biron tarding bo'lsa menga aytishing mumkin. Odam taftini odam ko'taradi. Ichingdagini aytsang, yengil tortasan. Uni topmasang bo'lmaydi. Qayerdan bo'lsa ham topishimiz kerak. Hech bo'lmasa do'stlarning nomerini bilarsan. Bilsang ayt. Topmasa bo'lmaydi. Asal hozir oninga kerak. Bo'ldi, qiling. Bas, mendan u haqda umuman so'ramang. Asal, tushunaman, hozir senda og'ir vaziyat. Lekin men bunaqa ma'noda aytganim yo'q. Menga telefon qilib ber. Dadam bilan o'zim gaplashaman. U kelmaydi baribir. Nega kelmaydi? O'lmagan bo'lsa albatta keladi. Axir farzandi tug'ilyapti. Teri bir raqamini. Nima gap o'zi? Kim yozgan ekan buni? Bilmayman buni kim yozgan. Shunchaki bu hojatxonadagi bo'lgan ishlar bor-ku, o'sha tigilar yozgan. Nima qilyapsan? Ey, hozir mudira kelsa hammamizni kallamiz ketadi. Ha nima bo'pti, tushunmayapman. Men hozir suv olib kelaman. Ehtiyot bo'l, atrofga qara, Aziza. Nima berkityapsizlar mendan? Hech narsa, Aziza. Olmayapti. Shunaqa ham odam bo'ladimi? Alo. Azzaka. Agar meni ishlatgan bo'lsangiz, iltimos darhol qo'ng'iroq qiling. Juda ham zarursiz. Diyora bo'laman. Ovozli pochta yubordim. Balkim qo'ng'iroq qilib qolar. Asal. Tinchlikmi o'zi? Nima bo'ldi? Nimandir meni bekitayotganga o'xshaysan. Bunda ochiqroq gapirgin. Hammasi yaxshi. Men yoningdaman-ku. O'zingni buncha qiynama. Xo'p, bor, yuzingni yuvib kelgin. Bor. Tushunmadim. U
inson bunga nima yomonlik qilgan ekan shu darajada yomon ko'radi? Yo'qotish kerak buni. O'chir. Tushunmayman, nima qilyapsizlar? Ma, Sep. Sep senchi. Nima qilyapmiz o'zi? Tushuntirib beringlar. Menimcha ketdi. Ko'rinmayapti-yu.